Кем вы работаете? Горкома, могильщик. Почти 23 yildan beri qabristondamiz. Otamiz olamdan o'tgandan keyin, 2002 yil olamdan o'tgan, 2002 yildan beri qabristonda ishlayman. Сколько зарабатываете в месяц? Средний ham topolmaysiz. Mana, misol uchun, bitta go'r qaziysiz, necha pul bersa ham 200 ming, 250 mingdan olasiz, olsangiz. Mana shu, boshqa anaqa yo'q. Bir oyda, misol uchun, 25 ta ko'msangiz, bu oy, keyingi oy 5 ta ham ko'mishingiz mumkin. Xudodan deb buyog'i endi. Bizani ish endi mana shu. Расскажите о плюсах и минусах вашей профессии. Endi plyusdan ko'ra minus ko'proq. Mana bunaqa -20 bo'lgan paytda ham go'r qaziysiz, 60 gradus issiqda ham qabr ko'laysiz, vaqt belgilangan bo'ladi. Endi plyus tarafi, sal bo'lsa ham yolg'onchi odamlardan uzoqroqdasiz. Qabristonda topib shukur qilib yashasangiz, hech qachon och qolmaysiz. Дайте совет нашим зрителям от себя. Kamroq yolg'on gapirishsin, birovni haqqidan qo'rqishsin, ota-onani qadriga yetishsin, o'lgandan keyin topolmaysiz. Hani boshiga eng mushkul ish tushgan paytda ham tek qabristonlarga kelib, unda ahamiyat berib, undoq qarasin. Boy ham, kambag'al ham, to'rtta qizli bo'lgan ham, to'rtta o'g'illi bo'lgan ham, hammasi shu yerda. Bu videoda oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, akamiz juda ham to'g'ri gapirgan. Shunaqangi qabr kavlaydigan akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Bu videoga bitta like bosib, komment izohlarni qoldirib, eng qizig'i menga obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xohlasa, bundan ham zo'r manfaatli videolar chiqarishga harakat qilaman.